Ağır atletika terma jamoasida olimpiya chempioni yakka yagona edi. Hozirgi terma jamoa holati 2 ta olimpiya chempioni va 3 ta jahon chempioni undan tashqari. У нас появился первый олимпийский чемпион, чемпионка мира среди женщин по тхэквондо. Это же, конечно, большой результат. Mana shu faktni o'zi ham 2016-yildan keyin qancha o'zgarishlar bo'lganini gapirib turibdi. Chirchiq olimpiya zaxiralarida o'qiganman. Zalimiz metallurg degan zal bo'lardi. Tomlari teshik, chelak qo'yib qo'yardik. Har bitta masalan zal ichida bir 5 ta 6 ta joydan suv o'tardi. Chelak qo'yardik, o'sha zalda mashg'ulot o'tardik. Sport bazamizga hozir bir e'tibor beradigan bo'lsangiz, shunaqangi jihozlangan, jahon standartlariga javob beradigan sport elementallari bilan. Eng asosiy o'zgarishlardan biri bu sportga ilm qo'shilgani. Бывало такое, что мы выезжали на соревнования за свой счет, бывали мало на тренировочных сборах, но вот с 2018 года я уже начала как бы профессионально в этом заниматься, и родители, мама перестали быть против насчет моей спортивной карьеры, так как она стала постоянной частью моей жизни. Спортчилер машина с мной келарды, они танолыш келарды. А мурабилярымыз кучаны машина с мной келарды. 2018 года я стала получать олимпийскую стипендию. Birinchi raqamli sportchi oylik olishardi. Hozir birinchi raqamli, ikkinchi, uchinchi raqamli, uchinchi raqamlidan tashqari zborniydan eng yaxshi natijasi bor yoki o'zini ko'rsata oladigan bolalarga ham oylik qilib berilyapti. Bu ham bir katta narsa. Endi bugungi kunda xursand bo'lgan tarafimiz murabbiylarimiz ham o'zini mashinasi bilan keladi. Ularga ham shu rag'batlantirishda avtomobillar berilyapti, uylar berilyapti. Вознаграждает и поощряет, мотивирует к дальнейшим победам. Олимпиада ойинларидан келганимизда 200 000 доллар пул мукофоти, тахо машинаси, ундан ташқари ҳар хил рағбатлар, ҳар хил унвонлар, уй ҳам берилди. Это, конечно же, спортсмену что еще нужно? Спорт мактаблари, дзюдо мактаблари, бокс мактаблари жуда кўплаб очила бошлади. Бошқа вилоятларда ҳам спорт билан шуғулланиш учун шароитлар бор ҳозир ёшларга. Hazırda dünyanın en güçlü trenerlerini alıp gelip bizlerde hazırda şoğlandırıp atıptı. Yurtimizdagi Olimpiya shaharchasida prezidentimiz o'zlari tamal toshini qo'yib berdilar. O'sha millionlab yoshlarimiz jahon chempioni, olimpiada chempionlari bo'lib chiqishlariga juda ham katta imkoniyat yaratib beradi. Впереди еще много побед. Mana 2 karra jahon chempioni bo'ldim. Endi bittagina istak qoldi, 2 karra olimpiya chempioni bo'lish. Yurt boshimiz o'zlari telefon qilib, tabrik so'zlarini eshitish maqsadim va niyatim ham shu,